Assalomu alaykum, Orzumat aka. Assalomu alaykum, Shahzodaxon, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi keldingizmi? Qayerdan kelyapsiz? G'olib akani yo'llardan kelyapman. G'olib aka kim? Kecha aytdim, u bitta bola bilan uchrashuvga chiqaman deb. Ha, yaxshi, yaxshi odam, yaxshi odam. Yaxshi, o'zingiz qayerdan kelyapsiz? Zumradxonni oldidan. Zumradxon kim edi? Spada tanishib qolganman. Sport ketib qoldi. Mant qilib bera olmaysiz dedim, qilib berdilar oxiri. Yo'q, e. Keyin shantaj qilib ketsa bo'ladimi? Bolam sizdan, bolam sizdan deb mana shuni muammolari bilan yuribman ish qilib. Voy, ehtiyot bo'ling, bilasiz, man sizni qizg'onaman. Voy, mana shunaqa qizlar ham ko'payib ketdi, Shahzodaxon. Gapirmang. Voy, kecha qayerda edingiz? Voy, kecha Sardor aka bilan uchrashuvga chiqqanman. Sardor aka kim? Voy, bitta boy bola bilan tanishdim. Keyin aytib beraman sizga uni. Ha, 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 yaxshi, yaxshi. Voy, Alisher akam telefon qilyaptilar. Hozir. E, стоп! E? Indamasa? E, men sizni qizg'onaman, tushunasizmi mana shuni? Indamasam Alisher deyapsiz, G'olib deyapsiz. E, men sizni kimdir soyangizga nazar tushishidan qizg'onaman. Nahot shuni tushunmasangiz, e, menda ham g'urur bor. E, uyat bo'lsa hamchi, ey, sal uyaling ozgina, xo'pmi? Menda ham rashk bor desam. Qo'rqitib yubordingiz. O'zim ham qo'rqib ketdim, to'g'risini aytsam. Mayli, vaqt kam, qayerga ketyapsiz? Bo'pti, man Alisher aka yoniga boray unda. Ha, bo'pti, bo'pti. Qarang, yaxshi variantga o'xshyapti. Manimcha shunga erga tegib ketaman. Mayli, qarang, agar yaxshi variant bo'lsa tegib keting. Mayli, mana problema hal qilib keling. Faqat Vohli ro'yga qayting. Bilasizmi, man sizni sevaman. Mana siz sevaman. I love you. Yuragimdasiz. Yor qarashlaringga mubtaloman, boshqalarga